Ko'rib turganingizdek, рулевой втулка taqillab ketgan. Bu 12 avtomobilni 9000 пробег yurganni рулевой втулка si bo'ladi. Xo'sh, 12 avtomobillarda nima muammolar bor? Hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. 12 avtomobillarni eng ko'p uchraydigan muammosi haqida sizlarga hozir ko'rsatib o'tamiz. Bu 12 mexanika avtomobilini выжимной отказ qilyapti, ya'ni сцепление yo'q bo'lib qolyapti. Shunda выжимной брак chiqyaptimi yokida biza mexanika avtomobillarni haydashni esimizdan chiqarib qo'yyapmizmi? Выжимной tez ketib qolishiga sabab сцепление ni ko'p ushlab turishadi, bosib, o'shanda tez ketib qoladi, ham korpusining plastmassaviy bo'ladi. Xo'sh, выжимной alishtirgandan keyin обязательно главный silindrni ham almashtirishni maslahat beramiz. Bu ikkalovi bir-biriga bog'liq bo'ladi. Buni asosiy sababi, sistemada жидкость qolmagandan keyin главный silindrga нагрузка tushadi. Ya'ni havo so'rib, ko'p ishlatib yuborishgandan keyin bu поршень korpusga yopishib qoladi. Shuni hisobiga keyin umuman давление bermaydi. Ya'ni выжимной bilan ishinglar bitmaydi. Shuning uchun baravar almashtiriladi. Bu videoni 10x haydaydigan ko'pchilikka yuborib qo'yasizlar. Sizlarning avtomobilingizda выжимной qancha пробег yurgan? Kommentariyada yozib qoldiringlar.